O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti xodimlari tomonidan 2023-yil 18-mart kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati bilan hamkorlikda Paxtaobod tumani Toshqo'rg'on mahallasining Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh hududida tezkor qidiruv tadbirlari o'tkazildi. Mazkur hududda muqaddam sudlangan 2 nafar shaxs o'z qilmishlaridan xulosa chiqarmasdan 600 gram miqdordagi gashish giyohvandlik vositasini 4000 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida ushlandi. Qo'lga olingan shaxslarning biri avval ham xuddi shu kabi jinoyatni sodir etgani uchun jazo muddatini o'tagan bo'lsa-da, bu qilmishning oqibatini tez unutib, yana jinoiy yo'l bilan daromad orttirishga urindi. Guruhning rejalari amalga oshishiga yo'l qo'yilmadi. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchilarga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Giyohvandlik moddalarining noqonuniy muomalasiga qarshi kurash bo'yicha profilaktik va tezkor tadbirlar davom ettirilmoqda.